To'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatini isloq qilishni yanada chuqurlashtirish va uni eksport salohiyatini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq 1-apreldan boshlab 2019-2021 yillarda ishlab chiqariladigan tayyor mahsulotning kamida 80%ini eksport qiladigan tikuv trikotaj korxonalariga tijorat banklarining kreditlari bo'yicha foizlarni to'lash bilan bog'liq xarajatlar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan qoplab beriladigan bo'ldi. Muxbirimiz Namangan viloyatidagi istiqbolli quvvatlar misolida mavzuni davom ettiradi. 50 nafar xodim bilan faoliyatini yo'lga qo'ygan chust tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatda bugun 15 barobar ko'p tikuvchi mutaxassislar mehnat qilyapti. O'tgan davr ichida qariyb 60 million dollarlik eksport amaliyotini bajarishga erishdi korxona. Eng ahamiyatlisi, tayyor trikotaj mahsulotlarining 100% xorijga sotilmoqda. Bir oy oldin Indertek xalqaro tashkiloti ushbu fabrikada ijtimoiy audit o'tkazdi. Uning xulosasiga ko'ra, korxonada o'rnatilgan menejment tizimi, ishchi xodimlarga yaratilgan shart-sharoitlar, imtiyozlar va mehnat muhofazasi bo'yicha A kodi bilan eng yuqori 100% reyting natijasiga erishdilar. Bu ijtimoiy mas'uliyatning xalqaro standartlarga to'la javob beradigan ishonchli hamkor sifatidagi e'tirofi va eksport uchun Yevropa mamlakatlarining barcha eshiklari ochiq deganidir. 2018 yilda Rossiya Federatsiyasiga va Amerika Qo'shma Shtatlariga jami 8 million 105 ming AQSh dollari miqdorida tayyor trikotaj mahsulotlari eksport qilindi. Joriy yilning bugungi kuniga qadar 926 ming AQSh dollari miqdorida trikotaj mahsulotlari eksport qildik. Jahon bozorining o'zgaruvchan konjunkturasi, iste'molchining didi va talabi tikuv trikotaj mahsulotlari dizaynini muttasil yangilab borishni, umuman sifat ko'rsatkichlarini yuqori darajaga olib chiqishni taqozo etmoqda. Ushbu jihatlar ham korxona mutaxassislarining doimiy e'tiborida va buyurtmachilar ehtiyoji to'laqonli qondirilyapti. Modalar oy emas, hatto kun sayin o'zgarib boradigan jarayon va bu ishlab chiqaruvchilar zimmasiga katta mas'uliyat yuklaydi. Shundan kelib chiqib, marketingga alohida yondashamiz. Konstruktor dizaynerlarimiz yangi loyihalar ustida ishlaydilar. Agar misol tariqasida aytsam, so'nggi bir oyning o'zidagina 10 ortiq turdagi yangi mahsulotlar turkumini yaratdik. Bilasizmi, o'tgan yillar mobaynida xorijlik buyurtmachilarimizdan biror marta ham reklamatsiya yoki e'tiroz bo'lgani yo'q. Bu bizlarga bo'lgan katta ishonch va uni albatta oqlaymiz. Tashabbuskorlar trikotaj matosini to'qish, bo'yash va undan tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish jarayonlarini qamrab olgan yangi zamonaviy fabrikani ham foydalanishga topshirdilar. U xuddi Kanada texnologiyasidek angar usuldagi 30%ga yaqin sex va qo'shimcha inshootlardan iborat. Bu yangilik amaldagi qurilishlarga nisbatan bir necha barobar arzon tushgan. Pop va Chust tumanlari oralig'ida joylashgan erkin iqtisodiy zonadan Chust Textilning yuqoridagi fabrikasi uchun 16 gektar maydon ajratib berdilar va ishga tushirilgan mazkur fabrikalar qator imtiyozlardan foydalanmoqda. Jumladan 2018 yilda keltirilgan dastgoh va uskunalar uchun 952 million so'm bojxona imtiyozlari qo'llanildi. Bu korxona birinchi etapda 10 tonna matoni, 9-10 tonna matoni bo'yaydi va buni tayyor mahsulotga aylantiradi. Ikkinchi etapda shuni 20 tonnaga yetkazib, tayyor mahsulot ishlab chiqarish. Uzunligi 172 va yana 18 metr bo'lgan tikuvchilik sexi to'laqonli faoliyat ko'rsatmoqda. Bino ham innovatsion, xususan mana bu yoritgichlar chiroq emas, tomga o'rnatilgan oddiy oynalardir va shuning o'zidanoq qanchadan-qancha mablag' tejalishini hisoblab ko'rish qiyin emas. Yangi korxona uchun 3 million dollar miqdoridagi bank krediti va 2 million dollar o'z mablag'lari yo'naltirilgan. Hadima ishchilar soni ham eksport salohiyati ham 2 barobarga ortadi.